bilmayman. Hali balki pastga bo'lib qolishi mumkin. Minus chiqsa pastga oladi. Bunga qanday misol bo'lishi mumkin? Mana shu parta ustidan mana bosib turibdi yuk. Menga qarshilik ko'rsatayotgan joyi qayerda? Yo'q. Qarshilik ko'rsatayotgan joy. Ya meni yuku tutashgan, qarshilik ko'rsatadi. Ikki chetini uchtani topishimiz kerak. Agar tushayotgan yukimiz bosayotgan bosimni qarshilikdan katta bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi? Bosayotgan kuchingiz qarshilikdan katta bo'lsa, asli egiladi. Siqilish bo'ladi. Egilib ketadi, sinib ketishi mumkin. To'g'rimi? Xuddi mana shu holatda epyura hosil bo'ladi. Tushunarlimi? Bosyapman, epyura hosil. Kuch hosil bo'lsa, Kuch hosil bo'ladi. Agar tepadan tushayotgan yukimiz tayanch reaksiya kuchidan ortiq bo'ladigan bo'lsa, epyuramiz pastga qarab yo'nalgan bo'ladi. Hozir misolda ko'ramizmi? Agar buni tayanchlarimiz qarshiligi meni yukimdan ortiq bo'ladigan bo'lsa, tepa. Tushunarlimi? Plyus bo'ladi. Endi ishlaymiz. Ya'ni A nuqtadagi tayanchimizni biz qo'zg'almas deb tasavvur qilamiz. Qo'zg'almaydi umuman. Mana bu nuqta. A nuqtamiz qo'zg'almaydi. Va moment olamiz. Bu moment olamiz degan nima degani? A nuqtaga nisbatan ta'sir qilayotgan tashqi yuklarimizni hammasini ishlab nolga tenglab olishimiz kerak. Qarang. Umuman qo'zg'almaydi. Demak, yuklarni qo'yib boshlaymiz. Birinchi navbatda yana kelishib olishimiz kerak. Ishora masalasi. soat bo'yicha Soat bo'yicha agar oladigan bo'lsa, mana soat strelkasi bo'yicha plyus olamiz deyapsiz, to'g'rimi? Teskari bo'lsa minus. Agar kimdir teskari bo'yicha ishlasa, misol uchun soat strelkasi bo'yicha ishlaganda kimdir minus qilib, buni plyus qilib ishlasa ham noto'g'ri emas. Baqirch qo'yadi. Shuning uchun kimdir qaysi usulga o'rgangan bo'lsa, o'sha usulda olib ketish kerak. Misol uchun kimdir plyusda ishlayapti-da, men hozirgi minus bo'yicha o'zim o'rgangan, o'zimga qulay bo'lgan usul minus bo'lganligi uchun minusda ishlab ketsa, bu degani minusda men ham ishlashim kerak degani emas. Hamma o'zini bilgan usulda ishlagan ma'qul. Tushunarli? Men usulim demak mana sizlar bilan bir xil chiqdi. Plyus minus soat strelkasi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa plyus. Demak, nuqtamiz P pastga bosyapti. soat bo'yicha aylanadi. Ya'ni mana bu sterjinni pastga bosyapti. Mana sterjinni pastga bosyapti. Tushunarli? Soat strelkasi bo'yicha plyus. P ko'paytirilgan 7. P ko'paytirilgan masofa, ya'ni A. Endi maydalab ishlayman. Endi hozir maydalab ishlayapman, tushunarli bo'lishi uchun mana A ni nimaligini biladi, ya'ni masofasi. Nuqtaga nisbatan P kuch qancha metr masofada ta'sir qiladi? 7. Keyingi kuchimiz Q kuch bor, qaralgan kuch. Q, ya'ni tepaga qarab yo'naladi. Mana bu nuqta strelka tepaga bo'lganligi uchun soatga teskari minusdan mana Q. Yo'nalishga endi 7 ni yarim olamizmi yo? Qarang, mana shu joyda taralgan kuchni to'plangan kuch qilib olishingiz mumkin. Ya'ni katta bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana kichkina Q qilib ishlab ketsangiz ham bo'ladi. O'shani. Katta Q qilib ishlash bu oson. Ya'ni nima edi? Shuni masofaga ko'paytirib olsak, katta qo'l yagona qo'lga To'g'ri. Maydalab yozaman. Demak, Q ko'paytirilgan masofasi A ko'paytirilgan A taqsim 2. Shunda o'rtaga tushganim uchun 2 bo'ladi-da. Ha, mana buni o'zi demak katta Q. Qo'l ko'paytirilgan A o'zi katta qo'l. Bu emas. Mana bu katta Q. Bu masofa. Ya'ni hozir agar biz katta Q qilib oladigan bo'lsak, ya'ni Q'ni 7 ga ko'paytirib, Q'ni A ga ko'paytirib oladigan bo'lsak, katta Q'mizni joylashgan joy mana bu joy bo'ladi. Markaz bo'lib qoladi. Endi A nuqtadan katta Q'gacha bo'lgan masofa demak 7 ni yarim. Tushunarlimi?
Keyingisi, demak, moment. Plus moment. Soat streelkasi bo'yicha, demak, plus. Momentni o'zi. Keyingi qanday kuchimiz qoldi? A bilan R qoldi. Amiz yo'q. Yo'qotga olmaymiz. R1. R plus. Tepaga qarab yo'nalyapti deb Minus, tasavvur minus. qilamiz. Masofasi AB. A ko'paygan. A plus 1. A plus 1. 25 ni 7 ga ko'paytiramiz. Biz 75. Biz 75. Ayrilgan. Endi 28. mana bu 28 mi qavsichi? Yo'q. Q ko'paytirgan a'nosi 28. Ko'paygan A o'zi 28. Hop. 28 ni 3,5 ga ko'paytiramiz. 14 7 ga ko'paytiramiz. 98. 98. 98. Moment. Endi o'tkazib yuboramiz mana. RB. Plusdan o'tkazib yubordim. Aqsim. Buni bo'linma qilib o'tkazdim, demak 15. 77, 17, 80, 90, 15, 15. 6 butun chiqdi sizlar 6 butun 13. Kasr holatida ayting. 94 taqsim 15. Savol bo'lsa bering. Kimdir aytdi hozir 15 qayerdan keldi? A bilan B ni yig'indisi. Tushundingizmi? Chunki mana A plus B yelka. Demak bizda RB chiqdi. 94 taqsim 15. Butun holatni Yo'q. Kasr holatida chiqib qoladi-ku, o'sha kasr holati deb yozib qo'yganingiz ma'qul. Hozir buni misol uchun bo'lsak 6.33 yo 6.34 chiqib qolsa, keyingi R amizni hisoblaganimizda misol uchun 6.32, 6.33 yana chiqib qolsa, 0 teng chiqmay qolishi. Kasr holatida ishlash oson, ya'ni tekshirish uchun. Keyingisi B nuqtaga summa moment B. Endi qiyashimiz xuddi bu nuqtaga nisbatan boshlaymiz. Demak, moment plusda momentni o'zi bor. Keyingisi P pastga bosyapti. Minusdan P ko'paytirilgan B masofa. Keyingisi Qo'ba. plusmi? Q ko'paytirilgan yelkasi A, ko'paytirilgan A taqsim 2 plus B. Keyingisi A ko'paytirilgan 15. A plus B. Mana shu tenglamas. Bunda ham ana Kim tushunmadi mana shu tenglamani? Keyingisi P pastga bosyapti. Minusdan P ko'paytirilgan yelkasi B. Keyingisi Q tepaga ko'taryapti. Plusdan Q ko'paytirilgan Q'mizni o'zi demak A mana 7 metr A ga ta'sir qilyapti. Mana shuni o'zi katta qon. Tushunarli? Endi katta Q bo'lgandan keyin RB tayanchgacha bo'lgan masofa nechi bizda? A ni yarmi va B. A taqsim 2 plus B. Keyingisi RA mana bu nuqtaga nisbatan RA'mizning masofasi RA ko'paytirilgan 7 plus 8 ya'ni A plus B. Barobar 0. Ishlaymiz endi. Moment 17 ga keling. Minus 25 ni 8 ga ko'paytiramiz. 200 mi? Plus Sadece çok hafiflik oynuyor. Atarsın hiç boş bir yerde. xavfsiz bo'ladi. Masofa ko'paytiriladi. mana bu. Aynen. Atarsın bir şey yok. Aynen to'g'ri bo'ldi. Shuni hisoblab beringlar menga. 17 Butun son ha? Ha. 322 Yana plus. plus Xato chiqmadi. shuni hozir mana
RA'ni birdan minus qilib o'tkazib yuborsam bo'ladi, hamma tushunarman. Minus RA taqsim 15. Nechi chiqadi, kim aytadi? 22, 139. Qaysi holatda 139 5 15 taqsim 15. 139 taqsim 15 undan barobar RA. Bu minusdan chiqdi. Endi tekshiramiz hozir. Demak, yer orqasiga kelmagan. Ikkalasining yo'nalishi qarama-qarshi o'tadi. Tekshiramiz. Tekshirish uchun nima qilamiz? Mana bu sterjin. Y yo'q bo'lishi. Sterjinni pastki tomondan yo'nalishi tepaga qaragan bo'lgan bo'lsa, agar yo'nalish o'shalar plyus oladi. O'q bo'lishi. Tepadan tushayotganlari minus oladi. Tushunarli? O'sha nol bo'lishi kerak. Ha. Demak, Q plyus ya'ni taralgan kuch, ya'ni mana shuni o'zi katta Q. O'qqa yo'nalish Y bo'yicha proyeksiya olasizmi? Y yo'q bo'lishi. Y o'qib bo'yicha. Va minusdan. Minusdan P. RB Plyusdan. Minus. minus RA. Endi minus bo'lsa. To'g'rimi? Moment kirmaydi-ya. Moment kirmaydi. Demak, 28 minus 25 plus 94 taqsim 5. 94 Minus 139. Taqsim 15. Qilish kishi rohatlar. Shuna to'g'ri. nol teng nol. Shu holatda demak mana bu RA'miz yo'nalishi pastga yo'nalgan chiqadi. Shunda bu nimani aniqlaydi? Taralgan kuchga nisbatan bir tasvirlangan bo'lyapti. Tepaga kuch yo'nalyapti. O'shanga nisbatan. Qu tepa yo'nalgan-ku. Shuning uchun ishorasi bor. Agar kimdadir misolida mana bu tepadan pastga yo'nalganda bu tepaga qarab. Tepaga qaragan bo'lardi. Endi epirasini chizishga ko'rsatasizmi? Endi ikkinchi qilgan ishimiz tayanch reaksiyalari topildi. Endi uchinchi ishimiz demak epira qurish. Agar buni yozib olsalar, o'chirib tashlab yuboradi. Rasmga olib. Uchastka. Birinchi uchastka. Demak, chizib olaylik mana shuni. Tushunarli bo'lishi kerak. Z. Demak, Q bor bizda. Pastga yo'nalgan RA bor. Bu masofa. Boshqa kuch yo'q. Ya'ni mana bu joyni kesib oldi. Tushunarli bo'lyapti. Masofalarimiz 0 dan 7 gacha. 7 metrgacha. Endi biz bu yerda ikkita epira qurish uchun ikkita qiymatni olishimiz kerak. O'rtagan kuch bilan bo'ylama kuch olishimiz kerak. Eguvchi moment, kesuvchi kuch. Ishoralar. Ishoralar. Bular hali bilmaysiz. Bilsizlar. Yo'q. Epira yo'lni Nima tushunganimiz yo'q. Teskari bo'ladi doim. Tepa tomon minus, past tomon plus, Ha. ustda plus. Minus plus, plus minus. O'shani